Assalomu alaykum. Halol odun uz YouTube kanalini ko'pkar sevar do'stlarimiz, akalarimiz. Bugun xudo xolasa, Andijon viloyatida ko'pkarda chopib yurgan otlarimiz sotilyapti ekan. Mana shu ko'rinadigan otimiz. Hozir sizlarga ankitasini aytib o'tamiz. Ot egalari aytib o'tadi, Lochin akamiz xudo xolasa. Agar ot qidirib berganlar bo'lsa, mana shu otimizni sizlarga tavsiya etamiz. Dalanı bastan yerler dodanı bärinin tawday talabı şabıt ben şawıp baranı. Assalamu alaykum Lochin aka. Assalamu alaykum halol. Yaşamısınız aka? Ha, hoş gördük. Ha, bolar. Bugün otumuzun laqabı Turbo. Turbo. Ötken ile ulağlarda çopken maraları var. Parodası Budyonski bilan qorabay aralashgan, Qirg'izistondan tushgan, 2 yil bo'lgan Qirg'izistondan tushganiga o'tganini chopilgan. Hozir yerda turibdi. Qiynam minilmaydi. Qo'li oyoqlari hammasi joyida. Ishgan joyi yo'q. Ishgan joylari yo'q. Mana ko'rsatib o'tyapmiz. Mana tuyoqlari tushunadiganlar bo'lsa o'zlari bilishadi. Otimizni Parodası. Lochin aka bu boyları kança bunu aka? Uruvinde 1.68. 1.68 uruvinde. Yaşı neçide? Yaş 8 yaş oldu. Uruvinde 8 yaş oldu. Bunu satağımız diken de kıldıyız. Hazır şu video kıl yapız. Kançalaki nakh koyu yapsızdır. Ben alıkçılaki kızı da bu. 4.000 dolar devayet ya. 4.000 dolar ha? 4.000 dolar. 4000 dolarga narxla ne yaptı? 100% garanti. Hazır. Akalar, hazır otuncha ko'p qiynaganimiz yo'q. Ob-havo issiq, bu otimiz hozir yemda. Qiynayotganimiz shu boricha ko'rsatib o'tyapmiz. Ekranda ko'rinib turgan nomerlarga telefonlashib, shu Lochin akamiz bilan bog'lanasizlar. Xudo xolasa, yaxshi tulporimiz O'zbekistonda любой joydan telefon qilsalaringiz ham bemalol bizlar bilan gaplashib. Uzunligi ham ancha uzun. Eniga ham uzun. Uzun otasi. Budyo otasi budyo, onasi qorabay. Aytilgan narsadan birini o'tib beramizmi? Ha, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Xudo xolsa qilib beramiz, ha. Bitta yergizing qiynamasdan otdi. Obunachilaringiz bir ko'rsin, kuzatib boruvchilar akalarimiz. Mana. Hozir Andijondamiz. Andijonga kelgandik, otlarimiz sotilyapti, xulolni bitta reklama qilib bering degan uchun keldim. Shu sizlar bo'lsin, sizlarga bo'lsin deb shu videolar qilyapman qo'ldan kelgancha. Endi bundan buyog'i shu ot oluvchilar soni oshib bormoqda. Yaxshi-yaxshi otlarni sizlarga tushirib ko'rsatib boryapmiz. 4000 dollarga narxlanyapti. Qirg'izistondan o'tgan uloqlari bor. Videolarni ham tashab qo'yaman xudo xolasa. Ko'rsatamiz. Uloqda tashagan videolari ham bor. Ularni ham qo'yib o'taman xudo xolasa. Shunday ekan, agar ot qidirib yurganlar bo'lsa, telefonlashingizlar, Lochin aka bilan ekranda ko'rinib turgan nomerlarga telefon qilasizlar. Olasalaringiz video qilib chiqarib ham beradi. Olamiz desalaringiz, shu Andijonga kelib turib ham olib ketsalaringiz bo'ladi. Lochin aka, toshni orientirda ayting. Andijonda Zilini mos degan joyda. So'zi hamma biladi, Andijon shahrida. Zilini mos desa, shu yerda otlar. Hozir sotiladigani Andijonda hozir 2 ta bor. Hozir ikkinchisini ham ko'rsatib o'tamiz. Uni ham anketalar aytiladi, narx qancha bo'lyapti, nima bo'lyapti aytilib, hammasi o'tiladi. Bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. Şevketi hayatı Er yigitnin kanatı Şan şevketi hayatı Boyçı barudur atı Uçkur kanat tulparlar Boyçı barudur